Idishlarning jaranglagan ovozi oshxona sukunatini buzib turardi. Anvarim Toshkentga ketganiga 1 oy bo'ldi. 1 oy men uchun go'yo bir asrdek o'tdi. Dastlab vaqt tez o'tayotgandek edi, ammo endi har bir kun, har bir soat cho'zilib, asablarimni tarang tortardi. Qizim, choy damlab keling, boshim qattiq og'riyapti. Qaynonamning xonasidan kelgan ovoz meni xayollarimdan chalg'itdi. Xo'p bo'ladi, oyijon, deb javob berdim-u, choynakni gazga qo'ydim. Shu payt orqamdan kelgan qadam tovushlaridan seskanib ketdim. Qarashga ulgurmadim hamki yelkamdan kimdir ushladi. Qaynotam. Charchamadingmi, qizim? Uning ovozi har doimgidek bosiq, ammo negadir bugun boshqacha eshitildi. Yoki menga shunday tuyulayotganmidi? Yo'q, ota, rahmat. Hozir onamga choy damlayotgandim, dedim imkon qadar xotirjam ko'rinishga harakat qilib. Uning qo'li haligacha yelkamda turardi. Bu oddiy holdek tuyulishi mumkin edi, axir u menga ota qatori. Ammo vujudim beixtiyor taranglashdi. Uning barmog'i ro'molim chetidan chiqib turgan, sochim tolasini sekin silagandek bo'ldi. Yoki bu ham shunchaki tasodifmi? Ha, oying ham ancha tobi yo'q. Sen borsan baxtimizga, dedi u va nihoyat qo'lini oldi. Men yengil nafas oldim. Anvarjon telefon qildimi? Ha, kecha gaplashdik. Ishlari ko'p ekan. Erkak kishining ishi ko'p bo'ladi-da. Lekin yosh kelinni yolg'iz tashlab ketish ham yaxshi emas. Sen bu yerda zerikib qolayapsan. Uning so'zlarida qandaydir yashirin ma'no bor edi. U mendan nimadir xohlardi. Nima ekanligini tushunmasdim, lekin butun vujudim bilan his qilardim. Yo'q, ota, nega zerikaman? Oyijonim yonimda, siz borsiz. Ishlar bilan vaqt o'tgani bilinmaydi ham, dedim choynakni ko'tarar ekanman. U yo'limni tosib turardi. Men o'tish uchun chetlanganimda u ham bir qadam yon tomonga yurdi. Yana yo'lim tosildi. U menga tikilib turardi. Nigohida nima borligini anglay olmasdim. Rahm, shafqatmi? Yoki boshqa narsami? Bu nigohdan tanam muzlab ketdi. Baribir, yolg'izlik yomon, dedi u ovozini biroz pasaytirib. Ko'zlaringda dard bor, qizim. Buni men ko'rib turibman. U qo'lini uzatib yuzimga yaqinlashtirdi. Men bir qadam orqaga tashlashga majbur bo'ldim. Otajon, choy sovib qoladi, dedim bahona qilib va tezda uning yonidan o'tib, qaynonamning xonasiga yo'l oldim. Yuragim gupillab urardi. Men noto'g'ri o'ylayapman. U shunchaki qayg'uryapti. O'zimni shunga ishontirishga harakat qilardim. Kechki ovqat payti yana o'sha holat takrorlandi. Qaynonam dori ichib barvaqt xonasiga kirib ketdi. Biz qaynotam bilan dasturxon atrofida yolg'iz qoldik. Sukunat cho'kdi. Faqat qoshiqlarning likopchalarga urilishidan chiqqan ovoz eshitilardi. Ovqat juda shirin chiqibdi, qo'llaring dard ko'rmasin, dedi u sukunatni buzib. Rahmat, otajon. Osh bo'lsin. U menga sinchkovlik bilan tikilib qaradi. Anvar, sening qadringga yetarmikan o'zi? Bunaqa shirin taomlarni sog'inayotgandir. Albatta sog'inadi, dedim kulimsirashga harakat qilib. Senchi? Sen ham sog'inayapsanmi? Albatta. Qiyin bo'lsa kerak. Yosh bosh bilan erdan uzoqda bo'lish, uning so'zlari yana o'sha mavzuga burildi. U yana mendan nimadir xohlayotgandek edi. Uning maqsadi nima? Meni ayashmi? Yo'q, bu oddiy achinish emasdi. Bu boshqa narsa. Hamma narsaga ko'niksa bo'ladi, otajon, dedim. Suhbatni boshqa tomonga burishga harakat qildim. Bugun qo'shnimizning oxli kelibdi chet eldan. Qo'shnilarni qo'yib, dedi u so'zimni kesib. Gap senda hozir. Anvar bilan gaplashganimda aytaman, xotinini buncha qiynash yaxshi emas deb. U shunday deb menga yaqinlashdi. Men qimir etmay qoldim. Nafasimni ichimga yutdim. Uning yaqinligi meni bo'gayotgandek edi. U egilib sochlarimni hidlagandek bo'ldi. Men bu harakatni aniq his qildim. Sochlaring juda chiroyli, dedi u pichirlab. Uning issiq nafasi bo'ynimga urildi. Keyin u barmoqlarini yelkamga qo'yib, sekin pastga, qo'lim tomonga yurgizdi. Men tosh qotgandim.
Qo'rquvdan qanday harakat qilishni bilmasdim. Baqirsammi? Qaynonam eshitadimi? Eshitganda ham nima deyman? Qaynotam sochimni, yelkamni siladi deymanmi? Kulgili eshitiladi. Hech kim menga ishonmaydi. Balki bu shunchaki otalarcha mehrdir. Ammo ichimdagi bir ovoz yo'q. Bu mehr emas deb bong urardi. Ota, dedim titroq ovozda. U qo'lini oldi. Men esa sakrab o'rnimdan turdim va idishlarni yig'ishtirishga tushdim. Qo'llarim qaltirardi. Bir piyola qo'limdan tushib chil-chil sindi. Voy deb yubordim beixtiyor. Ehtiyot bo'l, qizim, qo'lingni kesib olma, dedi u xotirjamlik bilan. Uning yuzida hech qanday o'zgarish yo'q edi. Go'yo hech narsa bo'lmagandek. Balki rostdan ham hech narsa bo'lmagandir. Balki bu mening xayollarimning mahsulidir. O'sha kecha uxlay olmadim. Har bir sharpa, har bir tovushdan chochib tushardim. Qaynotamning nigohi, pichirlashi, teginishlari ko'z oldimdan ketmasdi. U mendan nimadir xohlardi. Bu aniq edi. Lekin nima? U ochiqchasiga hech narsa demayapti, faqat imo-ishoralar, ma'noli qarashlar. Bu savollar meni yeb bitirardi. Ertasi kuni o'zimni qo'lga olishga qaror qildim. Balki kecha charchagandirman. Balki Anvarni sog'inganim uchun hamma narsadan yomon ma'no izlayotgandirman. Kun bo'yi o'zimni ish bilan chalg'itdim. Kechki hovlida kir yuvayotgan edim. Qosh qorayib qolgan edi. Hali ham ish qilayapsanmi, qizim? Orqamdan kelgan ovozdan butun tanamga titroq yugurdi. Yana u. Men unga qarab javob berishga o'zimda kuch topa olmadim. Faqat boshimni egib ishimni qilaverdim. U yonimga kelib chelakni ko'tardi. Bo'ldi, yetar. Kerak emas, otajon, o'zim, dedim. Sen juda zaif ko'rinasan, dedi u chelakni yerga qo'yib. Senga gamxo'rlik kerak. Anvar uzoqda. U senga gamxo'rlik qila olmaydi. U menga juda yaqin keldi. Orqaga chekinishga joy yo'q edi. Orqamda devor. U qo'lini uzatib, ro'molim ostidan chiqib turgan soch tolamni ushladi va barmoqlari orasida aylantira boshladi. Uning ko'zlari galati yonardi. Bu otaning nigohi emasdi. Bu boshqa nigoh edi. Begona, sovuq va talabchan. Qo'rquv butun vujudimni qamrab olgandi. Ota, nima demoqchisiz? Dedim dadillik bilan. Nihoyat bu noaniqlikka chek qo'yish kerak edi. U kulimsiradi. Ammo bu tabassum yuziga yopishmagandek soxta edi. Hech narsa, qizim. Shunchaki senga achinayapman. Yolg'izligingni ko'rib yuragim eziladi, dedi u va sekin qo'limdan ushladi. Kaftlari sovuq edi. Har qanday yordam kerak bo'lsa menga ayt. Tortinma, dedi. Go'yo bu so'z bilan o'zining barcha harakatlarini oqlamoqchi bo'lgandek. Uning bu so'zlari va harakatlari bir-biriga zid edi. Uning tanasi bir narsani aytsa, tili boshqa narsani so'zlardi. U mendan nimadir xohlardi. U qo'limni qo'yib yubormasdan mahkamroq qisdi. Oyijonni oldiga kiring, otajon. Sizni kutyapti, menimcha, dedim. O'zimni undan tortib olishga harakat qilib. U bir soniya jim qoldi. Keyin sekin qo'limni qo'yib yubordi. Ha, albatta. Borishim kerak, dedi u va hech narsa bo'lmagandek ichkariga kirib ketdi. Men devorga suyanib qoldim. Oyoqlarimda mador yo'q edi. Ko'z yoshlarim yuzimni yuvardi. Anvarga telefon qilsammi? Nima deyman? U ishonadimi? Endi men bu uydagi har bir soyadan, har bir tovushdan qo'rqardim. Chunki u mendan nimadir xohlardi. Va men bu nimadir nima ekanligini anglab yetgandek edim.